davriy sistema va davriy qonun 9 test qaysi javobdagi oksidlar kislotalilik xossasi kamayishi tartibida joylashtirilgan demak kislotalilik xossasiga oksidlarning kislotalilik xossasiga e'tiborimizni qaratamiz Xo'p, agar davriy sistemaga qaraydigan bo'lsak elementlarning eng yuqori valentli oksidini kislotalilik xossasi demak bitta davrda oshib boradi davr bo'yicha elementni protonni oshishi bilan ortib boradi va guruh bo'yicha esa kamayib boradi elementni protonlari soni oshishi bilan kamayib boradi demak mana shu ko'rinishga ega bo'ladi bu eng yuqori oksidi uchun endi bizaga berilgan oksidlar ham eng yuqori valentliklari berilgan masalan a javobga qaraydigan bo'lsak bu yerda oltin gugurt olti oksidi berilgan da sistemaga qaraymiz mana oltin gugurt demak undan keyin esa demak fosfor besh oksidi berilgan fosfor qayerda joylashgan oltina gugurtdan demak bitta orqaga qaytish kerak ko'rib turibmizki bunaqasiga agar ortayotgan bo'lsa oltin gugurtdan fosforga o'tganimizda kislotalilik kamayish kerak va fosfordan keyin mishakka o'tyapmiz demak mishak qayerdaligini topadigan bo'lsak bu fosforning tagida mana demak a guruh bo'yicha ham qaraydigan bo'lsa, kislotalilik kamayadi bu tomonga qarab demak kamayadi oh, yaxshi ko'rinmayapti kamayadi ortadi kislotalilik ho'p orqaga qaytdi kamaydi va yana pastga tushganda ham kamaydi baribir ikki marta kamaydi faqat kamaydi hop bizaga ham aytyaptiki javobda kislotalilik xossasi kamayishi tartibini toping demak bu javob to'g'ri keldi endi b javobga qaraymiz kremniy bor va uglerod demak mana bu yerda kremniydan borga o'tyapti bu yerda ortayapti kislotaliligi kremniydan borga o'tgan paytda va bordan uglerodga o'tganda ke kislotali yana ortayapti. bu yerda ortish tartibida ko'rsatilgan b javob xato demak endi s javobga qaraymiz alyuminiy bor karbonatdan angidrit berilgan demak alyuминиydan borga o'tganda ham xuddi shunday kislotalilig ortadi va bordan uglerodga o'tganda ham kislotalilik ortadi ho'p s javob xato bo'ldi d javobga qaraymiz endi fosfordan azot besh oksidiga o'tyapti va kremniy tur. fosfordan azot besh oksidiga o'tganda kislotalik ortadi mana tepaga chiqyapti bu yerda fosfordan azotga o'tgan paytda demak d javob ham xato bo'ldib bitta to'g'ri javob a javobga to'g'ri kelyapti endi qo'shimcha qilib yana shuni aytib o'tib ketmoqchiman elementlarni demak bitta elementni boshqa boshqa oksidlarida qanday bo'ladi masalan so 2 va so 3 bo'lib qolsa valentligi katta bo'lgan oksidning kislotaliligi kuchli bo'ladi Valentligi kattasini kislotaliligi kuchli bo'ladi agar ushbu davr bo'yicha qaraydigan bo'lsak ham masalan alyuminiy 3 valentli kremniy 4 valentli fosfor 5 valentli uglerod 6 valentli xlor 7 valentli bo'ladigan bo'lsa eng kuchli oksid xlorni 7 valentliligi bo'ladi ya'ni xlor 2 o 7 mana shu nima uchun davr uchun ho'p demak valentlilikni ortishi bilan kislotaliligi ortadi desak bo'ladi oksidlarni demak kislotaliligi haqida gaplashdik